O'zbekiston MMA assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Murodxon To'rayev avtohalokatga uchrab vafot etdi. O'zbekiston MMA assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Murodxon To'rayev BMW X5 mashinasida 19-iyul dushanba kuni Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida avtohalokatga uchradi. Bugun o'z manbasi ushbu ma'lumotni tasdiqladi. Gentra haydovchisining aytishicha, sportchi bo'lgan mashina juda yuqori tezlikda harakatlangan. Yon tomonga urilib, mashina va haydovchi turli tomonlarga uchib ketgan. Shuningdek, hodisa guvohlarining ma'lum qilishicha, u mast holatda bo'lgan. Ma'lumot o'rnida jahon chempioni Murodxon To'rayev 1987-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. U o'zining professional karyerasini 2013-yilda boshlagan.